Kecha videosini qo'ydim ushbu olma beqini yirikligini ko'rsatib, bugun xudo xolasa taroziga qo'yish uchun atin uzib olib keldim. Buni qaranglar, kattaligini do'stlar. Juda ham yirik. Kommentariyada taxmin qilinglar, necha gram chiqadi. Hozir ko'rsatamiz. Taxmin qilib bo'lgan bo'lsanglar, kommentariyaga necha gram taxmin qilganlarini yozib ketinglar. Mana ko'rsating, yaqinroq olib kelingda qo'yamiz birgalashib mana. Buni qaranglar. Bismillahirrohmanirrohim. 760 gram do'stlar. Bir dona beqi 760 gram. Bu uchalasini qo'yib ko'ramiz mana. Uchalasi mana 1 kilo 980 gram chiqyapti do'stlar. Bu degani 3 ta beqi salkam 2 kilo chiqyapti. Birinchi o'rinda buni maqsad reklama qilishdan mana ko'chatlari do'stlar. Ko'chatlarni xarid qilinglar. O'zbekiston bo'ylab dastlabki juda ham zo'r holatda tarbiyalangan ko'chatlari. Farg'ona viloyati Quva tumanida ko'chatimiz soni 80 ming dona payvand qilgan. Xudo xohlasa O'zbekistonda ancha joyiga yetadi do'stlar. Layklar bosib, kimga ko'chat kerak bo'lsa, do'stlarga ham ulashib qo'yinglar. Podpiskani bosib bizni kuzatishda davom etinglar do'stlar. Buni qaranglar.